Kelinglar sizlar bilan 37-haftam qanaqa o'tayotganligi haqida gaplashamiz. Birinchidan, bugun sizlar bilan o'zi raddom sumkalarni tayyorlab qo'ydik. Homiladorlarning eng og'riqli nuqtalaridan biri bu qoringa tushadigan rastяжкаlar, streyalar bo'ladi. 7-oydan boshlab Bipanten mazini ishlatishni boshladim. Va ko'z tegmasin, hozir 37-haftamizda qornimda birorta ham streya yo'q, lekin oyoqlarimda bor. Biz 37-haftaga kelib 13 kilogramm vес oldik. Va 37-haftaga kelib kunlikda mana shunaqangi o'zgarishlar ro'y berar ekan. Internetda ko'pgina odamlardan eshitdimki, razrif bo'lmasligi uchun abrikosli, persikoviy yog' ishlatish kerak ekan. Va bizni hozir 3 ta narsa juda bezovta qilyapti. Birinchisi juda issiq havo, ikkinchisi dumg'o'za og'rig'i, uchinchisi kechalari bilan hojatga chiqish. Undan tashqari o'zingiz bilan trubочка olib qo'yib, nafas olishni mashq qilish kerak ekan. O'zim shifokor bo'lganim uchun hozircha tug'ruq uchun pozitivniy nastroyda turibman. To'g'risini aytsam, Instagramda ko'pgina blogerlarni ko'rib, raddomda mana shunaqa bezanib, chiroyli bo'lib borishadi-yu, mana shu narsani rosa havas qilganman bor-ku, chiroyli bo'lib, ochilib, sochilib, eson, omon bolani qo'lga olish. Qisat orzu shu. Qolganini to'g'ridan keyin gaplashamiz. Obuna bo'lib qo'yishni unutmang.